Familia Smith, Tugayiliz, Yaşar Joyce. Kim ömrün çel 4 sentyabr. Bir yutana kip olduyuz. Tozik stoletteki aldık stroyu gizini çakırdı. Hurmatli Rossiyadagi o'zbekistonlik vatandoshlarimiz, hamyurtlarimiz, ogoh bo'linglar va videoni oxirigacha ko'ringlar. Dastavka qilish, narkotik aralash qolish qanday oqibatlar yop kirishga ko'rasizlar. 10 yildan 15 yilgacha kamida berilmoqda. Boshida oddiy holatda ko'rinadi, lekin oxiri juda yomon. Bunaqa ishlarga umuman aralashmanglar. U aka sizga qanday chiqdi? Telegramdan topdi. Telegramga siz kirdingizmi yo u sizni topdimi? Telegramga kirib, ish bor deb yozgandi. 80 milyon, 90 milyon toplasıladı. 3'te birinci marta kaldık. Geçek yiyen aşağı narsan verdi, tamam. Bu adamı görgen misiniz? Yok. Telegram, WhatsApp'ta yerleşiriz o kadar, tamam. Nasılsın? Uzbekistan'a. Сотовый телефон, информация о сбыте приобретения наркотиков есть? Могут. Телефон ничего информация бормо да я то что наша она наркотик стоит 139 штук есть какая-то телефон ничего бормо информация да. Угу. Начинаем еще посмотрим. Вот это мне для этого а для чего прозрачный пакет полимерный пакет желтого цвета внутри которого prozrachniy polimerniy paket. Hurmatli vatandoshlarimiz, ogoh bo'linglar, ogoh, sizlarni uyingizda yaqinlaringiz kutmoqda. Bolam, bolam, jon bolam, jonim bolam, jon bolam. Ado bo'lgan senimiz, meni uzunim jon. Bolam, bolam, jon bolam, jonim bolam. Can bolam, ada bulgen seni maz, mine uzun can bolam. Kayga kettik bir hastan, aftabıma, ayıma. Şaresiz ben ne ilaç, labım çne bu zaman. Dinar ingne köne. Bolam, bolam, jon bolam, jonim bolam, jon bolam. Ogoh bo'ling, o'zbegim o'g'lonlari, ogoh bo'ling. Yosh umringiz qamoqda o'tmasin. Ado bo'lgan senimas, meni o'zim jon bolam. Bolam, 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 jon bolam. Canım balam, can balam, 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 can balam.